Diqqat rasmiy xabar. O'zbekistonda ertaga 30-iyul kuni qanday ob-havo bo'lishi ma'lum qilindi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Gidrometeorologiya xizmati markazining xabar qilishicha Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 23-25 daraja, kunduzi esa 38-40 daraja iliq bo'ladi. Samarqand, Jizzax va Sirdaryo Toshkent viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ushbu 4 ta viloyatda harorat kunduzi 35-40 daraja issiq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kunduzi 35-40 daraja iliq bo'ladi.